Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, yaqinlar. Sizlar bilan yana biz Malika bozorida telefonlar narxi, Samsung iPhone'larning qisqacha narxlari, ko'rinishi, holatlari kelib olib ketishga tayyor. Biz tomon kafolati bor. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman sizlarga. Taklif bilan sizlarga taklif. Raskolinglarda, misol uchun Redmi A seriyalari uncha anaqa to'g'ri sotmaymiz bizga. Bizni tovarlarimiz flagmanroq, misol uchun Samsung'ning S seriyasi bu yaxshi kачестводagi telefon hisoblanadi. Samsung'ning M seriyasi bor, A seriyasi bor. Ular sal pastroq turadi. Bular qimmatroq, ili yaxshi kачестводagi telefonlar. Shuning uchun ham bularning buvisin narxi ularning yengisidan qimmat turadi. Ili buni olsangiz siz yutasiz. Yaxshi mazza qilasiz. Ba'zi qo'lingizda taklifim esimdan chiqmasa, mana shu qo'lingizda mana shu telefon bor. Misol uchun S seriyadagi yo iPhone'ingiz bor. Samsung ili S seriyadagi telefoningiz bor. Sotmoqchisiz. Bozor narxidan kelsangiz narxlasangiz yerga urib olib qolishadi. Biz men sizga beradigan taklif kelsangiz yo telefon qilsangiz yo Telegramdan rasm tashlab bersangiz men sizga telefoningizni, qo'lingizdagi telefoningizni bozor narxidan qimmatroq olib qolaman. Taklifim shu. Bu sizlar uchun yaxshi, foydali. Bozorga kelib, qiynalib, kimdir oldida turib, telefoningizni, tovaringizni yerga urib narxlab sotganingizda Telegramda rasm tashlab bering, ma'lumotlarni to'g'risini ayting, faqat ochilgan, remote bo'lgan yo'q. Buni tekshirib olamiz va bozor narxidan qimmatroq olib qolamiz. Shu taklif. Xo'p, biz boshladik. Boshida aytib o'taman, obuna bo'linglar, like bosinglar, bitta komment yozinglar. Oxirigacha borguncha esingizdan chiqib ketadi, chunki telefonlar ko'p. Xayolingizga chalg'iydi baribir. Xo'p, biz boshladik, xudo xolisa. Ixcham takos krom telefon oladigan akalari, qizlarga, bolalarga farqi yo'q. Rangi oq, ideal bo'lgan 13 mini modelimiz bor. Xo'p, chaqachuqalari yo'q, ideal. Asheta ideal. Yonks 78 iPhone temasi ko'p narsa hal qilgani uchun sizlarga bitta narsani aytib o'taman. Misol uchun Yonks kamroq telefonni narxi arzonroq bo'ladi. Bu degani telefon buzuq degani emas. Просто batareyka ob'yomi Samsunglarda ham, iPhone'larda ham bo'ladi bu narsa. Просто Samsung ko'rsatmaydi xolos. 78 degani bu telefon buzuq degani emas. Bu narxi shunga yarasha arzon chiqadi. 80-90 ga nisbatan arzonroq yuradi. Olib ishlatishga bo'ladi. Ertaga sotayotganlarni o'ylamasanglar, ishlatishga bo'ladi, olsanglar bo'ladi. Hop, buning narxini $270 qilib beramiz obunachilar uchun. Videoda YouTube'dan, Instagram, Telegramdan kelsanglar, kelib yetiladi. Shunaqa keldi desanglar, biz ko'chani narxidan sizlarga boshqa narx aytamiz. Misol uchun, ko'chaga $300, $290 aytiladigan bo'lsa, sizga $270 stiker, chexol, bonuski. Siz YouTube'dan kuzatib, obuna bo'lib kelganingiz uchun, Instagramdan, Telegramdan kelganingiz uchun, obunachi bo'lganingiz uchun bizga yaqin hisoblanamiz, как oila a'zosi. Hop, bu o'tdi. iPhone'ni 11 model. Qora 11 ideal. Hali ham o'sha legenda holati, chaqachuqalari yo'q, juda tinib turibdi. Oldindan eslatib qo'yaman, bu telefonlarda qaranglar. Ochilgan, ochilmagan, remont bo'lgan bo'lsa, sizlarga yetiladi. Mana bunaqa. Siz taklif qilayotganda, mana shunaqa remont bo'lgan, обязательно do'konda garantiyasi bo'ladi, 3 oy. Aytib o'tgan arzonchi modellarga 1 oy, qimmat modellarga 5 oygacha garantiya bo'ladi. U yangi telefon olganingizda qanaqa standartli garantiya bo'ladigan bo'lsa, biz ham o'sha narsaga polni garantiya beramiz. Bemalol xavotirsiz olsanglar bo'ladi. Bu telefon oldinglar degani u ertaga eski, buziladi, ketadi degani emas. Bu sizlarga ishonchli, ochilmagan, remont bo'lmagan telefon beramiz. 11 model qora ideal. Hali ham o'sha legenda Instagramda yo'da ko'rsanglar bo'ladi. Hali ham trenddan tushmagan telefon, ikkita kamerali, 108 talik, 75 yonks. Yana aytib o'taman, 75 yonks unaqa strashniy, qo'rqinchli narsa emas. Bemalol olib ishlatishga olsanglar bo'ladi. Bu iPhone olmoqchi bo'lsanglar, budjetliroq variant, eng budjetli variant 11. Bundan pastini olmanglar, maslahatim. Chunki ular iOS 18 o'qimaydi, ular yangilanish kelmaydi. Xo'p, buning narxini $235 qilib beramiz. Bo'lsa, sizlarga bo'lsa, $240 $250 sotamiz. Bu variantga chiqazamiz. $90 bilan variantga chiqazib beramiz. Muddatli to'lovga. Lekin 6 oylarga $35-36 atrofidan tushadi. Kelsanglar, pasportinglar bilan kelsanglar, 18 yoshdan oshgan bo'lsanglar, kelib, mana shu registratsiya qilib beraman. Bir marta boshida kelishiladi, foizlari yo'q, foiz to'qilib, yo'q narsa yo'q. Boshida bir marta kelishiladi, vaqt qadri degan narsa. Siz mana shuni naqdga $230 narsani muddatli to'lovga olganingiz uchun ma'lum bir miqdorda pul qo'shib berasiz, katta summa qo'shilmaydi. Kelishiladi, sizga ma'qul kelsa naqd qilamiz.
11 model narxi $235. 128 talik ideal. Kamera yaqinroq boraman. Chaqa-chuqalari yo'q, juda tiniq. Xo'p, xuddi shuni oqi bor. Bu korobkali. Bu ham 128 talik, yo'nkisi 70. Endi 70 sal anaqasi bo'ladi. Chunki 70 ni уже almashtirish kerak. 80 ni tushgandan keyin iPhone'larda уже servisное obслужение, ya'ni batareykani almashtiradigan narsa chiqadi. Bu ishlatishga bo'laveradi 70. Misol uchun 80 ni bir kunda 2 marta qo'ysanglar, buni ham bir kunda 2 marta qo'yasizlar. Misol uchun bu 5 soat ketib bersa, bu 5 soat 20 minut ketib beradi. Unchalik qo'rqinchli narsa emas. Olib ishlataman degan odam uchun bo'ladi. Bu narxini $225 qilib beramiz. Korobkali, ochilmagan, remont bo'lmagan, oq rangi. Oq, qora rangi juda hado'y model. 11 dan keyin 12. Mana bunday qaraganda orasida unaqa katta farq yo'q, lekin mana bunaqa qarasangiz bu eng oxirgi bichim, eng oxirgi yangicha stili va iPhone bundan keyin hali stilni o'zgartirgani yo'q. Uni o'zi ko'rsanglar, iPhone evolyutsiyasi, rivojlanish darajasi birinchi chiqqan telefon nisbatan hozirgi kelgancha bir necha etaplardan o'tib telefonni korpusi ancha o'zgarish bo'lgan. Hozir esa 12 ni korpusidan keyin unaqa hali katta rezultat o'zgarish bo'lgani yo'q. Ikkita kamera, batareykalar yaxshi. Bu ideal. Sizlarga hozir videoda ko'rsatgan modellarim holati zo'r. Bu videoga qanaqa? Sizlar endi sarapinasi bo'lsa ko'rmaydi, sizlarga aytaman, ideal. Kelsanglar, qo'lingizga ushlab ko'rib, bemalol ishlatib ko'rib, garantiyalar bilan qilamiz. Stiklo chexol bonusga eslab qolinglar. Obunachilar uchun kelganda eslatinglar. Xo'p, buni narxini 128 talik 79 yo'nkiz. Bu narxini $250 qilib beramiz. Xo'p, 12 Pro modeli. Xo'p, bu ham yaxshi model, sotuv yaxshi. Hozir hado'y bo'lib qoldi. 12 Pro, 11 lar hado'ylikdan tushmaydi, o'zini anosini yo'qotgani yo'q. 12 Pro lar hado'y bo'lib qoldi. 13 Pro uni yog'ini endi sekin unaqa qarab, puliga qarab olinadi. Mana bular chunki hado'y bo'lib qoldi ancha. 3 ta kamera, orqasi matli bo'ladi. Ranglari ham juda yoqimli oladi. Qizlarga, bolalarga tushaveradi. Qo'lingizda skromli turadi. Korpusi kattaligi, dyumlari juda qo'lingizga udobli. Olinglar, ishlatsanglar bo'ladi, maza qilib. Xo'p, 128 talik 81 yo'nkiz. Bu narxini $310 qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Kelsanglar, yana gaplashinglar muomalaga qarab. Variantga hamma o'zi iPhone modellari, o'zi Samsung modellarini oldin safar aytgandim, qaranglar, yana bitta yangilik, xudo xolisa. Muddatli to'lov olsanglar, Samsunglarni umuman o'zi muddatli to'lov olish uchun doim kelish kerak bo'lgandi. O'tgan safar eslatib o'tganmiz. Doim bu yerga kelishinglar kerak. Biz sizlar yuzma-yuz gaplashinglar, biroq o'sha reyestratsiyadan o'tish kerak. Hozir yana bitta yangilik ustida ishlayapmiz. Xudo xolisa aniq bo'ladi. Oldin e'lon qilib. Agar muddatli to'lovga olmoqchi bo'lsanglar, ili muddatli to'lovga limitinglar bo'lsa, Payme nasiya bor, Zoom nasiya, turli xil platformalarda limitinglar bo'lsa, uyda o'tirgan holda onlayn hal qilsa bo'ladigan joyini qilyapmiz. Xudo xolisa o'xshasa, bunaqasiga ham ishlaymiz. Bu qulayligi o'sha bizlar kuzatib turgan viloyatdan bo'lgan kuzatuvchilar, endi kelishinglar uchun juda ham uzoqdir. To'g'ri tushunaman, uni noto'g'ri joyi yo'q. Yo'l kiraga ketadi, u yoq bu yoq. Shuning uchun uylarda o'tirgan holatda biz bilan aloqaga chiqib, shu narsani yo'lga qo'ysak, Telegram kanalimizda yoki Instagramda e'lon qilamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Pastda linklari bor. Instagram, Telegram yoki YouTube'ga misol uchun kamroq video qo'yiladi, chunki 1-2-3 kun oralig'ida tafovut bo'lib videoga olinadi. Chunki telefon apparatlar yangilanadi. Misol uchun har kun mana bu qo'yilgan videolar bugun erta sotiladi klientga. Misol uchun obunachilar keladi, yo'q, darshi bo'lish. YouTube'ga kamroq video olinadi. Hatto Instagramga, Telegramga kunora har kuni modellar hammasi assortiment ko'p joylanadi. Obuna bo'lib qo'ysanglar zarari yo'q. Bu obuna bo'lib qo'yish birinchidan tekin, sizlardan pul olinmaydi. Prosta kirasizlar, 2000 vaqtingiz ketmasa kerak. YouTube'ga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar obuna bo'lsanglar, like bosinglar, kommentariy yozsanglar, bizga bu qandaydir motivatsiya bo'ladi. Bu o'zimiz yana video olgimiz keladi. Chunki rezultat bo'lmasa kim ishlaysiz keladi? Sizlar ko'rib munosabat bildirsanglar, bu rezultat bor. Olamiz, dash ishlaymiz, shunaqa narsa. Xo'p, buni zararli tarafi yo'q. Siz ko'rsangiz, prosta ko'rsangiz, ishto bilasiz, malikada kelib, bizdan olmasangizdan, narxlari qisqacha ma'lumoti bor sizda. O'zi bor. Keldingiz, siz hech kim o'qila olmaydi, chunki narxlar bilan tanishib chiqasiz. Bugungi sana 23-mart 2025-yil. Bu kelsangiz, shunda shu videoda shunaqa narx edi. Bu degani bozorda shunaqa narx, $100 qimmatiga sizga taklif qilsa olmaydi, chunki
chunki bozor narxidan baland deyapsiz. Xo'p, endi holatiga qarab narxlar o'zgaradi. Biz sizlar obunachilar uchun bozor narxidan imkon qadar qo'ldan kelgancha o'zimizga shu qo'limizdan kelgancha ko'targancha arzonroq chiqarishga harakat qilamiz. Boshqa joylarda bemalol agar boshqa Instagram profil, Telegram profil, YouTubedan solishtirib ko'rishsa ham bo'ladi. O'zimizga to'g'rimiz, o'yinimiz ishonamiz. Hamma sizga taklif qilingan tovarimizga garantiyamiz bor. O'yinimiz. Siz bemalol olib bu telefon olib ertaga aybi chiqdi. Umuman keyinchalik bu telefon olgis kelmaydigan darajaga kelmaysiz. Olasiz, mazaq. Bu akkuratni ishlatilgan ekan. Yoqdi, ertaga yana kelasiz, tanish bo'lib qolamiz, aka-uka bo'lib qolamiz. Ishlar tushdi, bemalol telefon qilasiz, hal qilib beramiz. Yana viloyatga muddat to'lov aytib o'tdim. Dastavkalar naqdga olmoqchi bo'lsangiz, qarang, oldindan to'lov qilishingiz shart emas. Misol uchun telefonni pulini olib, ertaga siz bloklab cho'rniga qiladigan narsa yo'q. Telefonni tanlaysiz, telefon qilasiz, modelni so'raysiz, men sizga rasmni, video tashlab beraman. Realni o'zini bor bo'lsa, o'sha modeldan bor bo'lsa, iloji bo'lsa, yo'q bo'lsa ham bozordan arzonroq topib, tanish bilish. Bar biz bozorda ishlaymiz, tanish bilish. Sizga qilgan narxdan bizga arzonroq chiqadi. Topib beraman, xudo xolasa. So'rang, biz hal qilamiz. BTS pochtadan chiqazaveramiz. Agar o'zingiz ishonchli taksingiz bo'lsa, ularga ham berib yuboramiz. Prosta pulini taksi orqali bo'lsa, pulini tashlab berishingiz kerak. BTS bo'ladigan bo'lsa, BTSdan chiqarib yuboramiz. Sizga yetib boradi. Telefon borasiz, pochtadan ko'rasiz, uni ko'rasiz, yaxshi. Buni aldamamiz. Menga yoqdi degan narsa bo'lgandan keyin kartadan pul tashlab berasiz. Shu bilan ishimiz bilish. Bizga ham, sizga ham. 12 Pro model $310 degan bo'lsa kerak, adashmasam shunaqa. Xo'p, yana bitta 12 Pro modeli. Bu grafik rang, qora rang, bu ham matiy bo'ladi. Bu ham 3 ta kamera. Qisqacha plus odamga yoqadi, mazza olsanglar, ishlasanglar bo'ladi. iPhone olmoqchisizlar, byudjetniroq 11 dan boshlasangiz bo'ladi. Qaranglar. Bu $300, bitta 280 dan $350 gacha pulinglar orasida mana shu 12 Pro eng optimal variant. Agar $250 dan $300 gacha pulinglar bo'ladigan bo'lsa, 12 eng optimal variant bo'ladi. 12 Pro bilan 12 ning orasida bitta kamera farq qoladi xolos. Shu hatto korpusi, jihati va ekran dyumlari, batareyka sig'imi, displey hech narsada farq qilmaydi. Faqat kamerasi farq qiladi. Nima buni orqasi matiy, nima ozgina rezultat bo'lishi kerak. 12 ham zo'r bo'ladi. Xo'p. Yana o'sha 13 model. Yana o'sha 13 model. Bu telefon eng optimal variant hisoblanadi. Hozirgi 12 Pro lardan ham ko'ra, 12 Pro dan ham ko'ra, 13 даже 13 Pro, 13 Pro Max bo'lsa, siz 16, 15 Pro Max ga o'tishingiz hojati yo'q. Buni boshqa blogerlar ham aytib o'tgan. Biz ham shu bozorda ishlaganimiz uchun biz ham sizga aytib o'tamiz. 13 Pro, 13 Max bo'lsa, 15 Pro, 16 Pro ga o'tishingiz shart emas. Bu qiziqishga olsangiz bo'ladi, oxirgi pulingizga uni almashtirishingiz shart emas. 14 Pro model. Buni 13 narxini $350 qilib beramiz. 14 Pro narxi 500, bozorda 550, 560 gacha sotiladi. Biz buni sizga narxini $530 qilib beramiz. Bozorda imkon qadar arzon. 128 talik 85 yo'nkiz ochilmagan, remont bo'lmagan. Agar ochilgan bo'lganda sizga yetib o'tardim. 3 oylik hammasiga 3 oylik, 4 oylik, 5 oygacha garantiyalari bor. 12 Max modeli. Korobkali, ilova, holati juda ham tiniq. Chaqa-chuqalar yo'q, alishgan joylari yo'q. Buni narxini $410 qilib beramiz. Bozorda $430 gacha topsangiz bo'ladi. Qimmati. Bu ham qimmat sotiladigan partiya. Prosta sizga arzonroq taklif qilaman. Hozir $5, $10 ham normalniy summa. Siz sizga hozir $20 arzonga taklif qilaman. Korobkalari bor, ilova 256 talik, 76 yo'nkiz ochilmagan, juda tiniq turibdi. Garantiyasi bor. Kesinglar bo'ldi. Muddatli to'lovga iPhone'lar hammasi chiqadi. Telegramga o'tib, lichkaga yozsanglar yoki telefon qilsanglar, sizga bosh to'lov qanaqa, necha oyga necha bilan tushadi, hammasini doktoralniy aniq ma'lumot beramiz. Xo'p, 13 Pro Max modeli. Xo'p, 128 talik, 87 yo'nkiz. Holatlari ideal, tiniq, ochilmagan, yo'q. Chaqa-chuqalari yo'q, holat ideal. Buni o'zimiz ekranini ishonchli ustamizga alishtirdik. Bu ideal chiqqan. Ishlashiga muammosi yo'q, ishlashda umuman xalaqit bermaydi. Do'konimizda обязательно 3-4 oy garantiya beriladi. Bu original, boshqa 13 Pro Max dan ekran yechilib, bunga taqilgan, original ekran taqilgan. O'zimiz ishonchliga o'zimiz almashtirdik. Sizlarga aytib o'taman, ekran almashtirilgan, o'zimiz almashtirganmiz. Ishonchli ustaga. Muammosi bo'lmaydi. Garantiyasi bor. Idealni chiqqan. Xo'p. 14 Pro Max modeli.
128 talik 85 yonkiz. Zipa region, holat ideal, korobkali. Buning narxini $610 qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Hammasi muddat to'lovga chiqadi. Muddatli to'lovning bosh to'lovlari telefon tan narxiga qarab o'zgaradi. Hatto iPhone'ni ham o'sha limitinglar bo'lsa, bosh to'lovsiz ham olsanglar bo'ladi даже. Chunki o'sha platformaga to'lab yuraverasizlar, biz firmamiz orqali platformadan pul yechib olamiz. iPhone modellari boshqa yana bor, prosta videoga qisqacharoq bo'lish uchun, ya'ni cho'zilib ketmasligi uchun, sizlar vaqtinglarni ko'p olib qo'ymasligi uchun shularni oldik assortimentga. S23 Ultra modeli bor. 12512 talik. Bu narxini $510 qilib beramiz. Bular ham muddat to'lovga chiqadi. Lekin bularga o'sha iCloud qo'yib bo'lmagan sababiga bularga faqat bular limit orqali chiqadi. Uzum nasiya, payme nasiya, shunga o'xshagan platforma orqali faqat limit orqali chiqarsa bo'ladi bular. Bularni esa bosh to'lov bilan bitta pasportni o'ziga chiqarsa ham bo'ladi. Pasportingizni olib qolamiz, prosta registratsiya qilamiz bo'ladi. Rasmiy joyi, plastik shart bo'lmaydi iPhone'lar uchun. Bularga plastingizni ma'lum miqdorda, ma'lum muddat asosida pul aylangan bo'lsa, sizga limit beradi platforma. O'sha limitingiz mana shu telefonning tan narxiga yetsa, biz sizga buni beramiz. Firmadan orqali pulingizni yechib olamiz. Bu telefon qilsanglar yana aloqada bo'lamiz. S23 Ultra model 1, 2, 3 ta model bor. 512 si bitta, 256, 256. Bular narxini 510 dan qilib beramiz. O'zi mana bu qimmatroq bo'ladi, lekin sizlar uchun bu ham $510 qilib beramiz. S22 Ultra model bor. Xo'p, bu 12256 talik 5G, holat ideal. Chaqachuqalari yo'q. Chaqachuqaliklari ham bor, ular arzonroq chiqadi. Bu chaqachuqasi yo'q, holat ideal. O'tgan safargi bilsanglar $380 partiyamiz bor edi, ular tugadi. Obunachilarimizga sotdik. Buni narxini bozorda $450, $430 eng arzon topasizlar. Shu holatdagisini. Buni sizga $420 ga beraman. 12256 ochilmagan, remont bo'lmagan 5G. Aytib o'tgandek, flagman bular qotmaydi, xavotir olmang. Buni puliga yangi A seriyadan telefon olasiz. Ozgincha vaqt o'tadi, ishlatasiz, qotishni boshlaydi, sotasiz va falonchaga zarar qiladi. Undan ko'ra mana buni oling, maza qilib ishlating. Qotmaydi, ancha-muncha xizmatingizni qiladi. Bu ham 22 Ultra, buni ham narxini $420 qilib beramiz. Yana kelsanglar gaplashiladi, o'tib beradigan joy albatta bo'ladi. Xo'p, S21 Ultra modeli. Shu bu yil juda ham ko'p so'raladi, juda ham ko'p sotilyapti. Talab juda katta. Xo'p, 12/512 5G, zoomlari 100x bo'ladi, bular ham zoom 100x bo'ladi. Kameralar juda tiniq, holati zo'r, chaqachuqalari yo'q. Buni narxini $300 qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Eslatib o'taman, Telegramdan keldi, Instagramdan keldi, YouTubedan keldi deb aytinglar. Chunki ko'chadan kelgan insonlarga, klientlarga bular narxi boshqacharoq aytiladi. $20, $30, даже $50 gacha farq qiladi. $10 har bir qimmatiga, $20 qimmatiga sotamiz ko'chadan kelgan klient. Sizlar keldinglar, aytinglar, nomerimiz bor, telefon qilinglar. S22 modeli. O'sha skromniy, iPhone'ga o'xshab chekkalar to'rtburchak olsanglar, qo'lingizga juda udobli turadi. 256 talik 5G. Koreyskiy modellarda bular, misol uchun qaranglar. Koreyskiy deganda ko'pchilik ham antennasida gnat qiladi yo bu yo unaqa narsa yo'q. Ular qachon bo'ladi? Ular o'tmishda qoldi o'sha ular. Prosta Koreyaga ishlashga borgan odamlar, arzon ekan Koreyada deb to'g'ri telefonni olib kelishgan, ularda keyin ayb chiqqan. Biz o'zimiz telefon sohasidamiz, biz olayotganda tekshirib olamiz. Unaqa narsalar chiqmaydi. Tем более bular flagman. Yaxshi kачествоda, qimmat seriya. Misol uchun $300, $400, даже $600 ga falon pulli telefon olyapsiz, anchaligina qilsa u kompaniyaga to'g'ri kelmaydi. U kompaniya ham ahmoqmas. Samsung kompaniyasi, qaranglar, o'zi Koreya davlatiga tegishli, ofitsialniy. Klient so'raydi, originalmi? Originali aslida mana shu bo'ladi. Prosta hammasi ham original, prosta Koreya davlatiniki o'zi mana shu bo'ladi. Holati zo'r, maza olsanglar maza ishlatasizlar. Buni narxini $190 qilib beraman obunachilar uchun. Buni narxini $250 qilib beraman. Bu S22 Ultra model. S22 ning o'zi va ultrasi bu yoqda edi. Xo'p, bu ham 21, bu ham 180 qilib beraman mana bular. Qora rang. Har xil kelsanglar tanlab holatiga qarab gaplashaveramiz. Bu 11 boya qora oqini ko'rsatdim, mana fioletoviy rangi ham bor. Bu ham yaxshi rang. Qizlar ko'proq oladi. Bolalarga o'zi iPhone'da rangdan qarab qizlar bola, o'g'il bola degan narsa yo'q. iPhone'da boshlaveradi, ishlatilaveradi. Bu narxini $225 qilib beraman. 79 yonkiz, 64 talik. Yo'q, 85 yonkiz ekan. 64 talik, 85 yonkiz. Kelsanglar, bular eng kami 11 dan boshlanadi muddatli to'lov iPhone'larda. $90-80 atrofida.
bosh to'lov pulinglar bo'lsa, pasportinglarni olib kelsanglar bo'ladi bemalol. Malika bozor avtostokinchi do'kon. Kelinglar, olsa kelsanglar, chiroyli qilib hal qilib beramiz. Hamma telefonimizga stiklo, chexol bonusga bo'ladi. Agar obunachi bo'lsangiz. Xo'p, yana eslatib qo'yaman. Obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Qanaqa kommentariy bu muhim emas. Qanaqa o'zingizlarning qiziqtirgan savolinglar bormi? Nimadir taklifinglar bormi? Qanaqadir video chiqaraylikmi? Nimadir misol kerakmi? So'ranglar, aloqaga chiqinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar, Instagram, Telegram. Sizlar bizga qo'shilsanglar, bizda motivatsiya bo'ladi, biz ishlaymiz, ko'proq video chiqaramiz sizlarga. Sizlar uchun kelinglar. Manzur Malika bozor avtostokinchi do'kon. Yomon narsa taklif qilmaymiz, hammasi yaxshi narsalar. Kelsanglar bo'ldi. Yetkazib berish xizmati bor. Sog' bo'ling.